Hatto mehmonlar, muhiblar tashrif buyurardi, orifona suhbatlar bo'lib turar edi. Tesha bobonda bir bo'lgan xislatlardan biri hamisha dasturxonlari ochiq edi. Dasturxonlar ochiq edi, xalqqa hamisha saxovat ko'rsatar edilar. Mana shu uyda dushanba kuni jam bo'lganda qancha odamlar 100-200 odam kelardi, hech narsa yo'q edi. Bir vaqt dasturxon yolsa hammani joy to'lib ketardi. Bu ham Allohning lutfi, inoyati, Allohning fazli edi. Mana bir kar biz ham borganimizda borib o'tirib, ko'rishib, salomlashib o'tirgandan keyin darrov dasturxon olib kelishni buyurdilar. Men aytdimki, Hazrat, dasturxonga yeyishga hojat yo'q, qornimiz to'q desa, yo'q, Salohiddinjon, dasturxon bo'lsa duo bo'ladi. Biz duo umidvorimiz dedilar. Zulfiqor Ahmad Naqshbandi 1953-yilning 1-aprelida Hindistonning Panjob viloyatida tug'ilgan. Kalomullohning to'liq yodlab, hofiz Qur'on bo'lgan. Hadis ilmini Miltondagi Jamiya Rehmaniya Jahanniya ta'lim muassasasida olgan. 1983-yilda Naqshbandiya tariqatining murshidi Hazrat Hoji G'ulom Habib rahmatullohi alayh tomonidan xalifalik maqomi berilgan. Zulfiqor Ahmad Naqshbandi 1992-yil O'zbekistonga tashrif buyurib, Buxorodagi Masjid-i Kalonda Tesha bobo bilan ilk bor uchrashadi va yig'ilganlar guvohligida Tesha boboni shayx darajasiga yetganligi bilan tabriklaydi. Men 1991-yilda Tesha bobo bilan tanish baxtiga muyassar bo'ldim. Bir ko'rishdayoq menga u kishiga nisbatan muhabbat paydo bo'ldi.